assalomu alaykum aka uka opa singillar men sizlarga bugun telegramda ayni секрет deydimi shunaqa joylarini balkim hamma bilar balkim bilmaganlar ham bordir o'shaning uchun o'zim bilganlarimni sizlar bilan baham ko'rmoqchiman masalan telegramda qanaqadir vaqtda siz sms yozmoqchi bo'lasizu lekin sizni vaqtingiz bo'lmay qolishi mumkin o'sha o'sha momentda masalan например soat ertalabki soat beshlarga например u odamga yoki do'stingizga sms yozmoqchisiz lekin siz ertalab beshda vaqtingiz bo'lmasligi mumkin o'shaning uchun hozir sizlarga bir yo'lini o'rgataman наpriмер xo'sh mana bu yerga любой o'sha insonga kirib salom дальше nima desangiz xohlagan narsangizni yozib отправить degan joyini bosib turasiz отправить позже degan joyini bosamiz bosganingizdan keyin mana masalan bu yerda kunlar soat daqiqa kundi ertangi kunni qo'yamiz soatni besh nol ga qo'yamiz beshu uh, -ge ga qo'yganimizdan keyin отправить uh, soat yigirma ikkinchi iyun beshlarda ertalab 5 da shu odamga yetib boradi mana hozir отправить uh, qildik uh, soat ertaga shu uh, odamga 5 da mana shu so'zimiz yetib boradi bu birinchi ikkinchisi uh, ikkinchisi uh, masalan uh, ovozli -E yozuvda uh, endi hamma hammaemasu kimlardir bosib turib gapiradi yana bir yo'li bor mana bunday bosib turib tepaga chiqarib qo'yasiz va gapingizni davom etasiz bemalol uh, gapirib bo'lganingizdan keyin shu отправитьni bosasiz mana bunday tarzda отправить отправитьni bossangiz bo'ldi videoda ham shunday bosib turib tepaga ko'tarsangiz xuddi o'sha gaplaringizni yozib ushlab turishingiz shart emas demoqchiman bu ikkinchisi uchinchisi например manga masalan yaxshi narsa kelib qoldi например mana bu video rolik siz hamma bilan baham ko'rmoqchisiz shu video rolikni bosib ustiga turasiz keyin переслатьni bosganingizdan keyin kimlarga например jo'natgingiz kelyapti o'shalarni belgilab chiqasiz ustiga bossangiz birinchisini keyin qolganlarni bosib masalan bosib bosib belgilaganingizdan keyin отправить нi bosib yuborsangiz ana shu nechta odam bo'lsa belgilasangiz o'sha odamlarga ketadi bu ikkinchidan и nomeringizni ko'rishni xohlamang xohlamasangiz hech kim konfidenциalност degan joyga kirasiz konfidenциалнос bosasiz mana bu yerda nomer telefona degan joyi bor va ja, nikto degan joyi bor niktoni bosasiz va hech kim sizni nomeringizni ko'ra olmaydi даже kontaktingizda bo'lsa o'sha boshqani kontaktida bo'lsa ham sizni nomeringizni ko'ra olmaydi mana bu yerda tepada мой контакт degan joyi bor мой контактga belgilab qo'ysangiz bu faqat sizni сохранить qilgan odamlar ko'ra oladi boshqalar emas все qo'ysangiz bu hammaga tarqaydi nomeringiz hamma ko'rib turadi nomerinni mana bu ikkinchisi кто может найти мене по номеру kim mana masalan sizni nomer orqali topmoq topishni xohlasangiz mana bu buni qo'yib qo'yasiz agar yo'q faqat kontaktlarimdagi ko'rsin e, topsin desangiz e, kontaktni мой kontaktni deb bosib qo'yasiz shu hozircha mana shu yangiliklarni man bilganimni sizlarga baham ko'rdim yoqqan bo'lsa like yoqmagan bo'lsa dizlak hammalaringizga omad -um karantinlar yaxshi o'tsin